Biz Messi qolgandan xafamiz. Barsa ishchilari o'yinchining qolganiga munosabat bildirishdi. Barselona ofisida ishlaydigan ishchilardan biri hujumchi Lionel Messining klubdan ketmagani haqida gapirdi. Biz Messi qolishga qaror qilgan payt xafa bo'ldik hamma. Biz Leo'ga katta maosh to'lanishi uchun qisqartmalar bo'lishini bilardik. Men Messini sevaman va uni klub va umuman futbol uchun qilgan ishlarini qadrlayman, ammo men undan ham ko'ra oilamni va Barselonada ishlash imkoniyatini ko'proq sevaman, deydi klub tizimida ishlaydigan xodimlardan biri. Sof savdo 4 yildan beri ishlaydi va hozirgacha 100 mingdan ortiq mijozlarga foydasi tekkan. Shu ko'rib turganlaringiz hammasi sof savdo mijozlari. Agar foyda bermasa pulingiz qaytariladi. 2 oyda soch yoki soqol chiqaradigan, 1 oyda 8-10 kg semirtiradigan yoki aksincha 7-10 kg ozdiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, oq dog' va psoriazni 100% yo'qotadigan, bo'y o'stiradigan va erkaklik quvvatini 5 barobar oshiradigan. Eng asosiysi, tabiiy mahsulotlarni arzon narxda sotib oling. Doimiy mijozlarga sovg'alar bor. Begovic, Kepa ajoyib darvozabon. Borunond posponi Asmir Begovic Chelsea'dagi hamkasbi Kepa Arrizabalaga haqida gapirdi. Kepa xatolarini to'g'irlab odamlarning fikrlarini o'zgartirishi mumkin. U ajoyib posbon. Chelsea'ga kelguniga qadar u Ispaniyada zo'r o'yin ko'rsatayotgandi. Hozir unga biroz og'ir damlar keldi. Kepa Chelsea yoki boshqa jamoalarda yuqori natijalarga erisha oladi. Uning ijobiy sifatlarini yuqori deb bilaman, dedi Begovic. Ramos. Afsonaviy Buffonning rekordini yangilaganimdan faxrlanaman. Afsonaviy Buffon ortda qoldirganimdan faxrlanaman. Axir barchasini endigina boshlaganda bunday yuksaklikka erishishni o'ylamaysan. Sevilya ko'chalarida ko'p vaqtimni yugurib o'tkazganman. Buning ortida esa ulkan mehnat, qat'iyat va matonat bor, deydi Ramos. Sergio Ramos terma jamoadagi o'yinlar soni bo'yicha Yevropa rekordini yangilagani haqida gapirdi. U 177 ta o'yin o'tkazdi. Eto'o faoliyatini Ispaniya klubida qayta boshlashi mumkin. Barselona klubi sobiq hujumchisi Samuel Eto'o Ispaniyaning Racing klubi a'zosiga aylanishi mumkin. Bu haqda klub prezidenti xabar tarqatdi. Eto'o bilan shartnoma imzolash imkoniyatimiz 52 yillik. Kelasi haftada bunga oydinlik kiritamiz. Agar u jamoamiz a'zosiga aylansa, u o'ynaydi. Murabbiyning vazifasi uning jamoamizga qo'shilib ketishiga yordam berish, dedi Racing prezidenti. Kim kuchli, Ronaldo yo Messi? Aniq javob bor. Manchester United afsonasi Sir Alex Ferguson Messi va Ronaldo haqidagi bahslarga ajoyib tarzda javob berdi. Ular butun faoliyatlar davomida bir-birlariga solishtirilib kelindilar, lekin hech kim ular qanday tarzda faoliyatlarini tugatayotganlarga ahamiyat bermadi. Ronaldoga 6 yil davomida ustozlik qilgan Ferguson Zimmer nashriga o'z fikrlarini aytib o'tdi. Odamlar eng zo'r futbolchini so'rashadi va ko'pchiligi aslida to'g'ri Messi javobini berishadi. Bunday fikrlar bilan bahslasha olmaysiz. Lekin Ronaldo, Millwall, Kupara, Donkis Rovers va boshqa jamoalarda o'ynab ham istalgan raqibga qarshi xetrik qila oladi. Ammo Messi bunday qila olishiga ishonchim komil emas. Ronaldo o'zini 3 ta katta klub va ligada ko'rsata oldi. U Manchester, Real va Juventusda top sovrinlarga ega chiqdi. Messi esa butun faoliyatini Barselonada o'tkazdi, biroq u komfort futbolchisi boshqa faqat bir klubda o'ynagan Maldini, Totti va boshqalar singari yaxshi va yomon hollarda jamoada qola olmasligi Barselonaning so'nggi omadsiz yillarida ko'rinib qoldi. Messi Barselona o'yinchisi va faqat top darajadagi klub va jamoadoshlar bilan o'zini ko'rsata oladi xolos. Ronaldo esa Scott Park County bilan ham xetrik qila oladi. Portugaliya bilan ikkita xalqaro turnir bu kichik bir misol xolos. Xo'jayindan xafa bo'lgan bo'rilarning eng kattasi klubdan ketadi. Wolverhamptonning eng baquvvat futbolchisi Adama Traore klub rahbariyatidan norozi bo'lmoqda. O'tgan mavsumda 18 ta gol urib o'zini ko'rsatgan 24 yoshli ispaniyalik yarim himoyachi daromadli yangi bitim taklif qilinishini kutayotgan edi. Bu borada tomonlar muzokaraga ham kirishgani xabar qilindi, amalda esa Traorega yetarli darajada o'yin amaliyoti berilmayapti. Joriy mavsumda u atigi 3 ta o'yinda boshlang'ich tarkibda maydonga tushdi xolos. Futbolchining agentlari bu Adamani yangi shartnomaga ko'ndirish uchun o'ylab topilgan xila ekanini aytmoqda. Nima bo'lgan taqdirda ham jismonan baquvvat bo'lgan o'yinchining ko'ngli nozik bo'lib chiqdi. Klub rahbariyatining turli nayranglardan xafa bo'lgan iste'dodli yarim himoyachi jamoadan ketishini o'ylayapti. Ispaniya qanday o'ynash kerakligini bizga ko'rsatib qo'ydi. Kroos va Noyer 0-6 hisobidagi mag'lubiyat haqida. Germaniya milliy terma jamoasi yarim himoyachisi Toni Kroos va darvozabon Manuel Noyer Millatlar Ligasi doirasidagi Ispaniyaga qarshi uchrashuvdan keyin o'z fikrini bildirdi. Bu juda ham og'riqli zarba. Biz ispanlarning hattoki himoya chizig'iga yaqinlasha olmadik. Ular bizga qanday himoyalanish, to'psiz harakatlanish va qanday o'ynash kerakligini ko'rsatib qo'yishdi, degan Kroos.
O'yin natijasi juda xunuk ko'rinish oldi. Ayb faqat himoyachilarda emas, hammamizda. Bugun o'yin tizginini qo'ldan chiqardik. Bir-birimizga yordam berishimiz shart edi. Birinchi goldan keyin ham uyg'onmadik. Bir-birimizni qo'llab-quvvatlay olmaganimiz yirik mag'lubiyatning asosiy omili bo'ldi, deydi Germaniya milliy jamoasi darvozaboni Manuel Noyer. O'zbekiston chempioni va Osiyo chempionati sovrindori o'ta og'ir jinoyatga qo'l urdi. Sportning taekvondo WTF turi bo'yicha O'zbekiston chempioni va Osiyo chempionati sovrindori bo'lgan J o'ta og'ir jinoyatga qo'l urdi. U sportda erishgan yutuqlari asosida berilgan imtiyoz asosida O'zbekiston milliy universitetiga qabul qilingandi. Endigina 18 yoshni qarshilagan Jenning bolalarcha qiziqishi O'zbekiston tumani Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligiga qarashli Shodlik mahalla fuqarolar yig'ini hududida joylashgan jarima maydonida saqlanayotgan Java rusumli mototsiklni o'g'irlik yo'li bilan olib qochishga undadi. Qahramonimiz 2020 yil 2 sentyabr kuni soat 2:00 Java rusumli mototsiklni o'g'irlashga o'g'irlab olib chiqdi-yu, yo'lda ketayotganda qilgan ishidan afsuslanib, o'zi yashaydigan mahalla profilaktika inspektorining telefon raqamiga qo'ng'iroq qilib, jarima maydonida mototsikl o'g'irlab chiqqanini aytib, aybini bo'yniga oldi. Futbol retro talqinda ushbu kunimizdan tarixga aylangan, ammo har bir futbol muxlisiga zavq bag'ishlaydigan fotosuratlar joy oladi. Andres Palov va Thierry Henry 2010 yil. 2001 yilgi Amerika Kubogi g'olibi kolumbiyalik himoyachi Mario Yepes Paris Saint-Germain'da. Ronaldo va Michael Schumacher 2001 yil. Javier Zanetti va Francesco Totti 2007 yil. Borussia Dortmund 2008 yil. Afsonaviy himoyachilar Kolo Ture va Sol Kempel Arsenal safida. Diego Maradona Napoli tarkibida. Ruminiya terma jamoasi 98 yil. Patrik Kluivert va Josep Guardiola Barcelona 99 yil. Real Madrid 89-90 yilgi mavsum. Tepa qatordagilar Chendo, Boyo, Michel, Schuster, Yero, Rocheri. Pastki qatordagilar Gardilio, Botragenio, Hugo Sanchez, Manolo Sanchez va Rafael Martin Vasquez. Inter Parma 98-99 yilgi mavsum. Ronaldo, Lilian Thuram va Roberto Nestor Sensinidan qochib ketyapti. Jahon chempionati 98 Niderlandiya terma jamoasi tik turganlar chapdan o'ngga. Edwin van der Sar, Denis Bergkamp, Jaap Stam, Wim Jong, Filip Koku, Patrik Kluivert. O'tirganlar Edgar Davids, Michael Reisiger, Frank de Boer, Buddy Veen, Zenden, Ronald de Boer. Amerika Kubogi. Chorak final Argentina Braziliya 1-1. 93 yil Gabriel Batistuta va Cafu top uchun kurashdi. Manchester United Chelsea 2002-2003 yilgi mavsum. Jimmy Floyd, Hasil Baik va Wes Brown to'qnashuv orqa fonda Gianfranco Zola, John Terry va Paul Scholes. Bir suratda uchta afsona Rayman Kopa, Franz Puskas va Alfredo Di Stefano. Barselonaning yangi a'zolari: Meho Kodro, Georgi Hadji, Georgi Papescu, Luis Figo hamda Robert Prasinichki 95 yil. Juventus zaxira o'rindig'i 99-2000 yilgi mavsum. Filippo Inzaghi, Marcelo Saleyeta, Edgar Davids, Zinedine Zidane, Alessandro Del Piero va Gianluca Pesotto. Beckham FIFA 98'da. Zlatan 20 yil ilgari. Chempionlar ligasini yutmagan yigitlar. Jahon chempionati 90. Yarim final Italiya Argentina. Dunyo futbolining ikki yulduzi Diego Maradona va Roberto Baggio top uchun kurashmoqda. Bir yil ichida ham Chempionlar Ligasi ham Jahon chempionati finalida yutqazgan futbolchilar. Tasavvur qiling-a. Dubay shahridagi The Sevens o'yingohida Iroq va O'zbekiston jamoalari o'rtasidagi o'rtoqlik uchrashuvi vakillarimiz 2-1 hisobida mag'lub bo'ldi. To'g'ri, bu o'rtoqlik uchrashuv edi, ammo futbolchilarimiz sar bo'lsa-da, o'yinni tomosha qilib turgan minglab, millionlab yurtdoshlarimiz uchun ham
yaxshi o'yin ko'rsatsa bo'lardi. Bir-birini tushunmagan himoyachilar, gol urishdan boshqa hammasini qiladigan hujumchilar, maqsadsiz hujumlar va fintlar bizga nega kerak? Xo'p, doimo g'olib bo'laverishning ham imkoni yo'q. Ispanlar, italyanlar ham mag'lub bo'lib turishadi. Ammo tinimsiz mag'lub bo'lishning ham chegarasi bordir axir. Suriya va Iroq o'xshamadi. Endi FIFA reytingimizning ko'tarish uchun Afg'onistonga qarshi o'ynab ko'rishimiz kerakmi? Yutqazib uyga qaytishga uyalmaysizlarmi? Shu yaqin asrlarda jahon chempionatiga chiqmaydigan ko'rinamiz. Rahmatli Hojiboy Tojiboyev aytgandek, musqaymoq yeb, aeroportdan ham qayta olmaymiz shekilli.